çala domla. G'ibat qilar ekan-da, g'ibat qilar ekan-da. Menga gapirmasdan video murojaatlar chiqazgandi u birinchi marta. Nimaga men nervni chiqib ketdim. Sen shunaqa svetoy bo'lsang, shunaqa to'ri ekansan, domla ekansan, demayman. Yüzümge gapirmaysan, telefon qilmaysan, gapirmaysan. Nima qilarding videoni chiqazib, tarqatib, o'zicha o'zini ko'rsatib, bu domla faqat shu qizlarni chaynab g'ibat qilib o'tiradi. Bu qanaqa domla? G'ibat qiladigan domla qanaqa domla u? Men shunaqa yomon ekanman, shayton ekanman. Nimani deb tashamadi u buni menga-da? Masalan, nima qilasan? Mandaki bo'lib, men yomon ekanman. Sen yomonmisan unda? Sen ham yomonsan unda. G'ibat qilsang-ku, mumkin emas domlaga g'ibat qilish. Shunaqa ilmli inson ekan. To'g'risi-da. PR kerak unga, конечно, PR kerak. Bo'ladi. Ma'lum, Allohga soldim bunaqalarni. Ko'ramiz. Gapni juda jiddiy ma'noda olmayman. Ba'zi gaplar aylanyapti atrofimizda. O'sha musulmonlarni muqaddas tushunchalarini oyoq osti qilib, musulmonlarga nisbatan o'zini nafratini sochish uchun o'zini kristman, qalbim tozaman deb osmonga sakrayotganlar aslida o'zlarini g'irt kir odam ekanliklarini bilishadi birodarlar. Kir odamlar, isqirt odamlar ko'pincha qalbim toza deydi. Qilib yurgan ishlari ma'lum, kimlar bilan u minus ishlarni qilib yurgani ma'lum odamlar ular qalbim toza bo'lsa bo'ldi. Ichkaridagi o'zining jarohatini tashqariga mana shunday aks ettirgisi keladi. Bugun o'zini istoriyasiga Abrorjon deb yozib qo'yibdi, yani minus. Ey minus, biroz kitob o'qigin, iltimos, kitob o'qingizgina. Kitob o'qimasdan faqat ko'kat yeyaverib yani diyeta qilaman men, ozib yurishim kerak, figuram chiroyli ko'rinish kerak, erkaklarni o'zimga jalb qilishim kerak degan ideologiya bilan sen ko'kat yeyaverib, oshqozoning sasib ketibdi, ya'ni miyangdan shunaqa sassiq gaplar chiqyapti. Bu gapimni sen yaxshi bilasan, atrofingdagi seni bilan birga yurgan shopirlaring, u bu odamlar yaxshi biladi shunaqa ekanligini. Ya'ni miya sasigandan keyin gaplar shunaqa sassiq chiqadi. Minus. Minus. Borgan sari minusga ketyapsan. Bu erga tegmagan ayollar ko'p. Masalan, deylik, iffatini saqlab, odobini saqlab yurgan ayollar son mingta. Lekin shu minusga o'xshaganlar erga tegmaganligi uchun, bularning hayoti har doim sahnada bo'lganligi uchun har kuni iloji borsa bitta boshqa bir erkakning nazarini, boshqa bir erkakning fikrini, nazarini o'ziga qaratgisi keladi. O'shaning uchun to'xtamay men haqimda gapirib, nomimni yozib, istoriyalariga Abrorjon deb qo'yibdi. Minus. Seni aqling joydami, kallang ishlaydimi? Nima debdi? Abror Muxtor Ali, Abror domla bo'lsa nimaga g'ibat qiladi, menga telefon qilmaydimi debdi. Sen jinni emasmisan? Minus, sen kallan joyda mı seni? Seni ering bo'lmasa, sen menga nomahram bo'lsang, senga telefon qilamanmi? Telefon qilsam, unda ham gapirasan sen, chiqib aytasanki, menga Abror Muxtor Ali telefon qildi deysan. G'oyibdan, ya'ni ichingda nimadir aylanayotgan bo'lsa, uni tashqariga unaqa qilmasan. Kallangni ishlasan, to'poyliging ma'lumda, kitob o'qimaysan sen, ya'ni bitta kitobni bersa boshdan oxirgacha o'qimasdan uxlab qolasan. Oshqozoningdagi ko'katlaring biroz bichirib ketib qoladi kitob o'qisang. Qo'ysan, aralashma unaqa narsalarga, domlalarning ustidan kulma, uzoqqa bormaysan. Hazrat rahimahulloh, katta ketma. Bo'ying tog'lardan o'sib keta olmaydi. Yerni teshib chiqib keta olmaysan degan gapni oyatdan aytganlar. Qur'oni Karimning oyati. Abrorjon deb yozib uni menga tegishli qilmoqchi bo'lmasan, senga ham tegishli. Senga ham tegishli.
o'zi e'tibor bermang, bermang deb yotibdi ko'pchilik. E'tibor beradigan narsa emas, ya'ni kimdir bunga aytayotgan PR deyapti. Menga PR nima kerak bor? Meni ko'pchilik taniydi. Ko'pchilik bilib, tanib, tanish orqali pul ishlamaymanki, menga umuman keragi yo'q ko'pchilik meni tanishligi. PR mavzusi ularga tegishli. Mana shunaqa qilib gapirsa, unga qarshi kimdir gapirsa, PR qiladi. Menga kerak emas PR. Minus, menga PR ham kerak emas, san ham kerak emas. Seni unaqa sassiq gaplaring ham menga kerak emas. Lekin haddingdan oshyapsan. Avval biroz tavba qilganroq ko'rinding. Men senga chiroyli yaxshi gapirdim oxirgi intervyuda. Savol berganlar uchun gapirdim, sen kirib savol berganing uchun gapirdim. Lekin mening hayotimda seni zarra qadar qadring yo'q. Bilaman, bizni ham seni hayotingda qadrimiz yo'q. Lekin bizni ham hayotimizda seni sariq chaqalik qadring yo'q. Sen televizorda qattadir ko'rinib qolsang, o'chirib qo'yamiz uyda. Yoshlarning axloqini buzmasin buni ko'rinishi deb. Shunaqa darajadagi odamsan sen. Bizni tushunchamiz shu. Nima qilaylik? Biz minuslarni xohlamaymiz. Ayollarimiz, qizlarimiz, bolalarimiz ko'rishligini xohlamaymiz. Ko'rsa tabiati buziladi. Senga o'xshagan minuslarni ko'rsa yoshlarni tabiati buziladi. Meni tushuncham bu. Biz ularni tabiatini buzmaslik uchun qo'llariga kitob o'qishdan boshqaga yaramaydigan kompyuterlarni berib qo'yganmiz. Sanlarni ko'rib ko'rsatmaymiz inshaalloh. Domlalar kelib dam solib qo'yadi deydi. Bilamiz qana dam solishi. Dam soldirib yurgansan-da bilasan shuning uchun. Senga domla ko'rinishida soqol qo'yib, boshiga do'ppi kiyib olib, bir burchagida xata qilib olgan odamlar bor. Domla emas ular. Lekin sen qatnab yurgansan, bilasan ularni qanaqa dam solishligini. Uni sen domla deb odamlarga umumiylashtirma. Umumiylashtirma. Umumiy domlalar unaqa emas. Domlalar nomahramga o'zi yakka kirgizmaydi xonasiga. Birorta mahraming bilan kelgin deydi. Mabodo dam soldirgani kelsa. Sen dam solishda boshqa dining yo'q-ku seni ya'ni. Biroz qo'porroq gapiryapman minus. Sen aytyapsan, bilaman deyapsan. O'tgan safar ham aytdingki, men ro'molliklarni bilaman deding. Qanaqaligan deding. Ha, sen bilasan, atrofingda o'sha harom xarish ishini qilib yurib, uni berkitish uchun ro'mol o'rab olgan odamlar bilan yuribsan sen, shunaqa odamlar bilan. Ularga ro'molni muqaddas tushunchasi yo'q. Ularga ro'molni muqaddas tushunchasi yo'q. Shuning uchun o'shalarni bilasan sen. Hamma ro'molliklar sen aytgandek emas. Ha, domlalarni bilaman men, dam solib qo'yadi bilaman qanaqaligini. Ha, bilasan-da, sen qatnab yurgansan, demak. Ya o'zing guvoh bo'lgan narsangni aytyapsan. Lekin senga men bir narsa bildirib qo'yay, aqlingni, kallangni ishla. Sen ko'rgan domla hamma domla degani emas u. Domla qo'shtirnoq ichidagi domla u. Senga o'xshaganlarni chaqirib olib, domla ko'rinib olib, pulingni oladi, boshqa narsangni ham qiladi. Uni sen domlalar deyma. O'zingni basharangni ochyapsan. Xo'p. Istoriyasiga qo'yib qo'yibdi meni minus. Abrorjon deb qo'yibdi. Ishqilib meni sevib qolgan bo'lmaganda barmog'ingni tishlab qolasan. Chunki to'g'risini aytsam, seni ko'rsam ko'nglim aynidi. Bu endi biroz anekdot sifat gapirdim. Ya'ni senga o'xshaganlarda sevgili bo'lmaydi-da. Sen kimnidir sevib qolsang, seni sevging rost bo'lmaydi o'zi. Men buni biroz anekdot qilib aytayapman. Sen bugun bittasini sevasan, ertasi kuni boshqasini sevasan, uchinchisini boshqasini sevasan. Senga har kuni yangi sevgi kerak. O'shaning uchun Abrorjon deb baqirib istoriyangga qo'yib yotibsan. Minus. Biz plusmiz biz. Biz bilan ro'bora kelma, portlab ketasan. O't chiqarib yuboramiz biz, ehtiyot bo'l. Minus. Yo'lingda davom et. Endi men sizlarga boshqa jiddiyroq mavzuni gapirmoqchiman. Bu minus jiddiy emas. Minus nima deydi bularni? Kalpachino deydi bular. Kalpachino sahnaga chiqib olib dikkillab, likkillab pul ishlaydigan odamlar. Na musulmonlarga, na o'zbek millatiga, na oilasiga bir foydasi yo'q bu odamlar. Pul topish uchun likkillab hamma narsa qiladigan odamlar. Xullas, ular jiddiy emas ya'ni.
gapirgani uchun piar xohlagan edi mana piar sanga.